Assalomu alaykum. Ijtimoiy tarmoqlarni kuzatib borayotgan hurmatli obunachilarimiz. Mana bugun hafta kuniga yakshanba, 2026-yil 1-fevral kuni video обзор qilyapmiz. Bu oshxona mebelimizni razmeriga keladigan bo'lsak, razmeri 3 metr, balandligi 2,5 metr bo'lgan. Materialimiz российский laminatda bo'lgan. Столешница lari ham qalin to'rli столешница lar qo'yganmiz. Hop, кухонный mebelimizga qaraganda chap tomonida qo'l yuvadigan мойка si и смеситель i joylashgan. Мойка miz цена si 450 ming so'm, yaxshisidan qo'yganmiz. Har doimgidek сушилка si ham ichida. Hop, eshiklarimiz chekasi резиновый кромка, pog' кромка da bo'lgan. O'ng tarafiga gaz bilan вытяжка ni joylaganmiz. Mexanizmlari vakuum 100%. Orqalari granit. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Bu mebelimizni цена si 7,5 millionga vodiy bo'ylab установка qilib beramiz.